Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Arestinus kuzatuvchilari, salomatmisizlar? Bugun xudo xolasa bepul darsligimizning 3-qismini olamiz va bugun eng qiziqarli mavzulardan biri, ya'ni signallar bilan to'g'ri ishlash va qanday qilib sizlar ba'zi bilimga hozir ega bo'lganinglarni tushunib yetasizlar. Hozir men sizlarga beradigan maslahatim, konsentratsiyalarni bitta joyga qo'yib, video kursga e'tibor bilan ko'rishi va o'rtoqlar mana call centerga telefon qilishyapti, telegramlarda mana ko'chada tanib qolishganda ham bo'ldi, menimcha kursga yozilmasa ham bo'veradi yoki o'qimasa ham bo'veradi. Shu bilimlaringizni o'zi bilan foydaga chiqib ketsak bo'ladimi deb, yo'q afsuski o'rtoqlar. Trading sohasi bu sizlar o'ylaganday oson soha emas. Biz sizlarga hozir faqatgina bazaviy bilimni beryapmiz, ya'ni bazaviy signallar bilan ishlay olasizlar, bemalol vaqtinglar bo'lmasa balans qilib ishlay olasizlar, signal kanallar bilan ishlay olasizlar va qaysi teacherda o'qisam, qaysi kursda o'qisam yoki bu soha menga to'g'ri keladimi degan savolingizga javob ol olasizlar. Balki yaxshilik uchun, balki kontent uchun, balki aktiv oshirish uchundir. Xohlaganingizcha o'ylanglar, biz sizlarga prosta taqdim qilamiz shu darslarni. O'zingizlar ko'ringlar qanaqa nima deb. Mana bu bizning VIP kanalimizda hisoblanadi, Aresti Community. Signal o'zi nima degan audioda men javob berdim. Nimaligiga o'zi bilasiz, signallarning nimaligini. O'zim bilimimga asoslanib men kirish tochkalarini beraman, kirishadi, foyda qilishadi. Bu pulli kanalimiz. O'zbekiston bo'yicha eng qimmat VIP kanal va eng katta axlatga ega VIP kanal. Bu bizning pulli kanalimizda hisoblanadi. O'zingizlar o'ylab ko'ringlar, mana 600 kishi 559 ta vaqt o'tib ketganlar chiqarib yuborilgan 600 kishi hammasi VIP kanalimizga qo'shilishgan. Demak, bugun signallar bilan ishlashni o'rganamiz. Demak, tak boshladik. Avvalambor trading uyga kiramiz va bo'sh stranичкасini qo'yib olamiz. Mana bizning VIP kanalimizda mana bu yerda signallarni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana buy now 2915-2912 stop loss bilasizlar nimaligini, 2910 take profitlarni mana bu yerda keltirganmiz. Endi tushunishimiz uchun bu nima o'rtoqlar? Mana bu yerda buy now degan joyda 2915-2912 narxlari ko'rsatilgan. Endi bu yoqqa narx chizamiz va shu narx diapazonini biz yozamiz. 2915 2914. Endi sal teparoqga, sal pastroqga to'g'ri 2913 2912 deb yozamiz va shu bilan 4 punktli zonamiz mana 2913 va 2912. Shu zonalar berilgan edi. Deylik hozir narx o'rtoqlar mana bunaqa harakatlanyapti. Biz mana shu zonalardan buy pozitsiyasiga kirasiz deb signal beramiz. Buy. Shu yerdan buyga kirasizlar. Hozir to'g'rilab oling. Buy. Ya'ni oltin narxini sotib olasizlar. Bize shunaqa signal beramiz. Deylik hozirda sizlar real shot ochdinglar va Aresti signallariga ishonasizlar. Sizlardagi hozirgi balans $500. Misol uchun bitta narsani tushunishimiz uchun kartoshka kiloda o'lchanadi, to'g'rimi? Suv litrda o'lchanadi va hammani o'zini o'lchov belgisi bo'ladi. Nimadir bilan o'lchaymiz biz. Misol uchun joyimizni ko'rmoqchi bo'lsak, santimetrlarda, metrlarda o'lchaymiz. Nimadir qaysidir qism bilan o'lchaymiz. Hozirgi misol keltirganimdek, kartoshkalar misol uchun produktlar kilolarda o'lchaymiz, to'g'rimi? Suvni litrda o'lchaymiz. Bizda foydamizni, kirishimizni, chiqishimizni lotlarda o'lchaymiz. Lot bu forexdagi o'lchov birligi hisoblanadi. Ya'ni sizlar lotlar bilan belgilab kirasizlar bozorga. Qaysidir lot bilan belgilab, bu sizlarning riskinglarni bildirib turadi va qancha balansinglardan risk qilayotganinglarni bildiradi. Misol uchun 001 dan 001 dan уже mana 010 gacha minimal risk. Minimal. Va уже
0 10dan 1 lotgacha уже bu o'rtacha risk. O'rtacha risk. Endi buni biz to'liq tushuntiramiz kurslarimizda lotlar nechini belgilaydi, boshqa sizlarga ozgina tushuntirib ketaman, чтобы to'liq o'zingizlar yana izlanishingiz uchun. Уже 1 lotdan buyog'i 50 lotmi, 100 lotmi boshqa, 1 lotdan buyog'i уже maksimal risk. Endi balansga qarab maksimal. Endi qaraydi. 1 lot bizda $100,000 bo'ladi. O'zi aslida. Bizga kredit yelkasi yordam beradi ochishga $500 balansda ham 1 lotdi. Bizani birinchi darsimizda Eldor tushuntirgandek, kredit yelkasi nimaligini bilasizlar. 0.10 bizda $10,000, 0.01 o'zida $1,000 risk degani o'zi aslida. Lekin kredit yelkasini biz bemalol bu lotlarni ocha olamiz o'rtoqlar. Mana. Bizda VIP kanalimizda necha lot bilan kirishinglar kerak, pastga tushsa qancha zarar bo'ladi, tepaga chiqsa qancha foyda bo'ladi, shulargacha keltirib beramiz, чтобы boshlovchilar ham ishlab olsin degan ma'noda va hozir уже VIP kanalimizdagilar uchun video kurslar ham qo'yamiz. Lotlarni tushunib oldik o'rtoqlar. Sayoz tushuntirib ketdim, chunki menimcha hamma lot nimaligini bilasizlar. Mana $500 bizda balansimizda bor. Endi narx sekin tushib kelyapti narxga. Ketdi. 2915-2914 dan minimal risk bilan 0.01 dan misol uchun bayga kiryapmiz. Va narx tushyapti. 2913-2912 dan yana bay bitimiga kiryapmiz, qo'shyapmiz bitimlarni va ko'ramiz bizani stop lossimizni qayerda. Stop lossimiz 2910 da. Ko'rayotgan bo'lsanglar bizani web kanalimizda stop losslar minimal risk bilan beriladi. Stop loss bilasizlar, bu zararni cheklash, ya'ni bitim zararga ketayotganda o'zi belgilab qo'yasizlar bitim narxga avtomatik o'sha bitim yopiladi. Stop loss 2910 da. Mana 2910 da bizning stop lossimiz bo'ldi. Endi tek profitlarga e'tibor qaratamiz. Tek profitimizning birinchisi 2917 da, ikkinchisi 2919 da, uchinchisi 2921, 2923, 25. Har 2 punktda 1 qo'yilgan. 27, 29, 31 va ko'rayotgan bo'lsanglar, hammasi mana foydada. Tek profit 1, tek profit 2, tek profit 3, tek profit 4, tek profit 5, tek profit 6, ya'ni bu foydalar o'rtoqlar. Ya'ni sizlar buy bitimiga kiryapsizlar va bizani aytganimiz bo'yicha narx harakatlanyapti. Mana bu yoqda bitta foyda, уже $10, $20 yoki $30 foyda. Bu yoqda уже $60 birga bir. Bu yoqda уже $90 foyda. Bu yoqda уже $100 foyda. Просто biza aytgan holatda bitim ochyapsizlar. Mana xuddi shunaqa o'rtoqlar ishlanadi bizada. Ular bilan, signallar bilan. Agar tushunmagan bo'lsanglar, keyingi videoda telefonli versiyada qanday qilib signallar bilan ishlashi to'liq yana tushuntirib beraman, chunki hamma kompyuterda o'tirib analiz qilmaydi yoki boshqa bo'lmaydi. Mana bu yoqda analizlarimni ko'rishingiz mumkin. Hozir ham mana YouTube kanaliga signal berganmiz. Mana bu yoqdan buy bu yoqqa ishladik, bu yoqdan sell bu yoqqa ishlayapmiz. Vot. Har kuni aktiv bo'lishga harakat qilamiz va hozir shu videoni ikkinchi qismida qanaqa bitim ochib, qanaqa signallar bilan ishlashni sizlarga yana to'liq tarzda o'rgataman. Omad hammaga o'rtoqlar, sog' salomat bo'linglar.